ustoz men bir ibodatni juda ishtiyoq bilan boshlaymanu oz vaqt o'tgach suslashib tashlab qo'yaman davomli qilish uchun nimalarga rioya qilish kerak bismillah alhamdulillah vassallotu vassalam ala rasullh bu hammamizni dardimiz bu hozir shu savol beruvchini aytgan narsasi odam bir qiziqib bir narsani boshlaydi masalan keyin keyin o'sha susayib qolaveradi susayib qolaveradi buning uchun ko'p narsalar kerak birinchidan birinchidan o'sha qiladigan amalingizni ahamiyatini siz bilishingiz kerak ilm bu o'sha qiladigan amalingiz ahamiyatli bo'lsa masalan nima uchun tijoratchilar susayib qolmaydi masalan bir do'kon ochgan odam boshida g'ayrat bilan ochib keyin susayib qolmaydida borgan sari kattartiraveradi katta do'kon ochib keyin kelsangiz kichinaga aylanib qolgan bo'lmaydi do'koni aksincha kim qarang bitta do'kon ochadi keyin qarasangiz ikkita uchta bo'lib qo'shnilarnikini ham ko'chalarni ham aylantirib olgan tratuarlargacha aylantirib olgan narsalarni olib chiqib qo'ygan hamma joyni to'ldirib tomlarga ham chiqib ketgan bo'ladi borgan sari ichgan sari ishi kattaraveradi ibodat nimasida bo'lsachi bir katta g'ayrat bilan boshlagan odam bir kelganda qarasa kichkinagina bir holatga kelib qolgan bo'ladi aksincha bo'ladi nega chunki inson qiladigan ishini ahamiyatini bilishda gap ko'p inson o'sha qilayotgan ishini ahamiyatini bilishi kerak mana o'shanda keyin odam charchamaydi kim uchun qilyapsiz bu amalni amalni kim uchun qilayotganligini odam bilsa u o'shanda keyin robbil alaminni qarshisida inson turganligini qiladigan amali allohga bo'layotganligini bilsa hech kim yo'q joyda cho'lda qolib ketsa ham g'orda qolsa ham inson kechqurun qorong'ulikda bo'lsa ham u amalni olloh uchun qilayotganligi rohat qilib inson amalni qilaveradi avvalambor inson o'sha ollohni tanish va qiladigan amalini ahamiyatini bilish bu yerda juda ham katta o'rin tutadi bu eng muhimi bu keyin yana bunga qo'shimcha narsalar solih e, sheriklar sizga foyda beradi so, agar sheriklaringiz beamal odamlar bo'layotgan bo'lsa o'shalarga o'xshab ketaveradi odam e qo'y endi bo'ldi shuncha qilganing ham yur biz bilan deb odamni ha deb o'sha sheriklari nima qilaversa haligi odamni odam buzadi yerni suv buzadi deydiku o'sha yomon sheriklar odamni buzadi boshqaga qarab tortib tortib ketaveradi ulfatlar o'sha ulfatlarni toatdagi taqvodor ulfatlarni tanlashingiz taqvodor qo'shni tanlashingiz taqvodor xotin taqvodor er tanlash odam o'ziga taqvodor sheriklar bo'lishi bu juda katta ahamiyat katta amalni davomiy bo'lishi uchun shu uh, ya'ni asosiy narsalar birinchidan o'sha ishni işte ahamiyatini nima amal va kimga qilinayotganligini bilish bu juda ham muhim narsa ikkinchidan unga yordam beradigan bir sheriklar va muhit muhit va o'sha muhit agar bo'lsa o'sha muhitda inson uh, amalga berilib ketaveradi masalan bir paytlar qarasangiz uh, muhit bir hadis muhiti bo'lgandan hamma odamlarda hadis juda ham mashhur bo'lgan bir paytlar fiq muhiti bo'lgan masalan hozir nimani na muhiti hozir internet muhiti hozir oylik bola ham telefon tushunyapti qarab o'sha ochib nima qilib o'ziga kerakli narsani qo'yib qo'yib uxlaveradi deganday kichkina bolachalar ham o'sha o'ziga kerakli narsani ochib ko'ra olyapti shuni shunaqangi bir muhitda yashab qoldik ya'ni internet muhitida ichi to'la fasod masalan illoki o'sha ichidagi yaxshilikdi foydalangan odam foydalanyapti bo'lmasa aksari yomon narsada muhit mana shunday bo'lib ketgan mana shu muhitda o'zimizni muhitni yomonligini bilib ana shu holatdan saqlanishni biz o'ylashimiz kerak bo'ladi bu juda muhim muhit muhim va qiladigan birinchi o'rinda amalni ahamiyati va kim uchun qilinayotganligi muhit va solih sheriklar mana shu narsani inson o'sha uh, ta'minlasa uh, yaxshi bir holatda bo'ladi ollohu alam